Diqqat qiling, tezkor va shoshilinch xabar. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. O'zgidromet markazi 19-oktyabrdan 22-oktyabr kunlariga ob-havo ma'lumotlarini e'lon qiladi. Ushbu kunlari respublikamizning barcha viloyatlarida havo biroz bulutli, ba'zi joylarda o'zgaruvchan bo'ladi. Yog'ingarchiliklar kutilmaydi. Shamol sharqdan sekundiga 7-12 metr tezlikda esadi. Haroratlar kechalari 6-11 daraja iliq, kunduz kunlari 19-20 kunlari 18-23 darajani tashkil etadi. 21 hamda 22 oktyabr kunlari esa 23-28 darajagacha ko'tariladi. Respublikamizning tog' oldi va tog'li hududlarida ham havo biroz bulutli, ba'zi joylarda o'zgaruvchan bo'ladi. 19 oktyabrga kelib ba'zi joylarda qisqa muddatli yomg'ir yog'ishi mumkin. Baland tog'li hududlarda qorga aylanishi mumkin. 20-22 oktyabr kunlari esa yog'ingarchiliklar kutilmaydi. Shamol sharqdan sekundiga 7-12 metr tezlikda esadi. Haroratlar kechalari 3-8 daraja iliq, kunduz kunlari 19-20 oktyabr kunlari 10-15 daraja iliq, 21-22 oktyabr kunlari esa 15-20 darajani tashkil etadi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarim shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.